Tezkor xabar, mamlakatda tarqalgan kasallikdan barcha aziyat chekmoqda. Afsuski 3 nafar bolakay vafot etgan. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Tezkor xabar: Qirg'izistonda qizamiq bilan kasallanganlar soni ortib bormoqda. 2023 yildan buyon 3000 dan ortiq holat qayd etilgan bo'lib, ularning aksariyati 10 yoshgacha bo'lgan bolalardir. Kasallikning eng yuqori ko'rsatkichlari Bishkek, Ush shaharlarida. Jalolobod viloyatida vaziyat juda yomonlashmoqda, deb xabar bermoqda 24 KG nashri. Yil boshidan buyon mamlakatda 3ta o'lim qayd etilgan bo'lib, ular 1, 3 va 13 yoshli bolalar vafot etgan. Hozirda Qirg'izistonda qizamiq va qizilchaga qarshi qo'shimcha emlashlar davom etmoqda.